Assalomu alaykum, qadrli talabalar. Sotsial va madaniy geografiya fanidan hozir e'tiboringizga aholiga xizmat ko'rsatish sohalari geografiyasi mavzusidagi ma'ruzani taqdim etaman. Ushbu ma'ruza quyidagi rejalar asosida olib boriladi. Birinchi, aholiga xizmat ko'rsatish sohalari geografiyasining obyekti va predmeti. Ikkinchi, fanlar tizimida tutgan o'rni va zamonaviy tuzilishi. Uchinchidan, aholini xizmatlarga bo'lgan ehtiyojlari va uni qondirishning hududiy tafovutlari hamda 4-chi, xizmat ko'rsatish muassasalarini hududiy tashkil etilishi. Qadrli talabalar, bizga yaxshi ma'lumki, aynan aholining turmush sharoitlarini yaxshilashda xizmat ko'rsatish sohalarining ahamiyati kattadir. Xizmat ko'rsatish sohalari aholining turli tuman moddiy, ma'naviy ko'rinishdagi ehtiyojlarini qondirishga xizmat qiluvchi sohalar va ularning muassasalarini qamrab oladi. Va har bir xizmat ko'rsatish sohasi o'z navbatida ko'plab turlicha xususiyat va ko'rinishga ega bo'lgan xizmat turlarini o'z ichiga oladi. Ushbu rasm orqali turli xildagi xizmatlarni ko'rishimiz mumkin. Biz ko'pincha xizmat ko'rsatish yoki servis geografiyasida mijoz, mablag', kapital va shu singari bir qancha ilmiy atamalarga ko'zimiz tushadi va bu bilan aynan xizmat ko'rsatish sohasiga tegishli bo'lgan, demak, ma'lumotlarga ega bo'lishimiz mumkin. Ijtimoiy sohalar va xususan xizmat ko'rsatish sohalarini ilmiy tadqiq etishda Abramov, Alekseyev, Kovalyov singari ko'plab rus olimlarining xizmatlari kattadir. Aynan mazkur sohada respublikamiz olimlari orasida Ergashev, Abdurashidov, Allayorov, Jurayev singari olimlar va aynan respublikamizda aholiga xizmat ko'rsatish sohalari borasida tibbiy xizmat ko'rsatish sohasi misolida aynan uning geografik xususiyatlari bilan bog'liq ilk dissertatsiya dotsent Nazarov tomonidan amalga oshirilgan. Va ushbu olim bugungi kunda O'zbekiston Milliy universitetining iqtisodiy va ijtimoiy geografiya kafedrasida o'z faoliyatini davom ettirmoqda. Aytish joizki, olimlar tomonidan xizmat ko'rsatish sohalarini ilmiy tadqiq etishda iqtisodiy va ijtimoiy yondashuvlar mavjud deyishimiz mumkin. Chunonchi, birinchi iqtisodiyot sohasidagi yondashuvlarda ko'pincha avvalo kam xarajat sarflanadigan holda ko'proq foyda olishga asosiy e'tibor qaratilsa, ijtimoiy yondashuvlarda esa ko'proq aholining turmush sharoiti, turmush darajasining asosiy jihatlariga, demak, e'tibor qaratiladi. Xizmat ko'rsatish sohalarini geografik jihatdan o'rganishning zarurligi aynan o'tgan asrning, ya'ni 20-asrning 60-yillarida Pakshishevskiy, Kovalyov singari olimlar xizmatlari bilan bevosita bog'liqdir. Aynan bizning respublikamizda esa bu boradagi tadqiqotlar 20-asrning 90-yillarida boshlangan edi. Aholiga xizmat ko'rsatish sohalarini aynan geografiyasining rivojlanishida sobiq ittifoq olimlari tomonidan 1974-yilda Moskvada aholiga xizmat ko'rsatish sohasi bilan bog'liq bo'lgan, demak, birinchi yig'ilishning ahamiyati kattadir. Va aynan mana shu yig'ilishdan keyingina aholiga xizmat ko'rsatish sohalari va u bilan bog'liq bo'lgan ilmiy tadqiqotlarga bevosita yo'l ochib berildi desak mubolag'a bo'lmaydi. Aholiga xizmat ko'rsatish sohalari geografiyasi bo'yicha bajariladigan tadqiqotlarni ikki yo'nalishda ko'rishimiz mumkin. Bular birinchi yo'nalish sifatida xizmat ko'rsatish sohalarining alohida olingan holda o'rganilishi hamda ikkinchi mintaqaviy majmuali, ya'ni bunda xizmat ko'rsatish sohalarining bir butun holda va ma'lum bir hududda o'rganilishi bilan chambarchas bog'liqdir. Xizmat ko'rsatish sohalarini ikki asosiy turga, ya'ni ehtiyojiy xizmatlar hamda ish xizmatiga ajratishimiz mumkin. Va ushbu hosil qilingan guruhlar ham o'z navbatida qator kichik guruhlarni tashkil etadi. Xizmat ko'rsatish sohalarini rivojlanishida aholining xizmatlarga bo'lgan ehtiyojlari muhim ahamiyat kasb etadi. Aynan ularning shakllanishiga esa tabiiy geografik, demografik, ijtimoiy-iqtisodiy omillar ham muayyan ta'sir ko'rsatadi.
aholiga xizmat ko'rsatish sohalarini geografik jihatdan o'rganishda ularning hududiy tashkil etilish masalalariga ham asosiy e'tibor qaratish lozimdir. Bunda muassasalar o'rnini o'z navbatda tarmoqlar to'ri va majmuali, ya'ni integral qismlarga ajratish ham nihoyatda muhim o'rin egallaydi. Tarmoqlar to'ri bu jumlada aholiga tibbiy xizmat ko'rsatish muassasalaridan iborat bo'lsa, xizmat ko'rsatish majmuasi esa eng avvalo xizmat ko'rsatish markazlarini o'z ichiga oladi. Zamonaviy xizmat ko'rsatish tizimini biz eng avvalo quyidagi turlarga ajratishni lozim deb topdik. Bular epizodik, ya'ni yil davomida bir necha marotaba foydalanish mumkin bo'lgan va 1-2 soatlik transport qulayligiga ega bo'lgan. Keyingisi davriy, ya'ni bir oyda bir necha marotaba foydalanish mumkin bo'lgan va 30-40 minutlik transport qulayligi mavjud bo'lgan hamda kundalik foydalanishga ega bo'lgan, demak, mana shu xizmat turlarini ajratishimiz mumkinki, ushbu guruhlarga ajratilish, demak, sobiq ittifoq olimlari tomonidan e'tiborga olingan edi. Aholiga xizmat ko'rsatish muassasalarini joylashtirish masalasida ham alohida o'ziga xos yondashuvlar mavjud. Bunda lokal tipdagi umumiy rayon, rayonlar aro hamda respublika bilan bevosita bog'liq bo'lgan tiplarga ajratiladi. Xizmat ko'rsatish tizimlarini hududiy tashkil etish bu eng avvalo ularning markazlarini, xizmat ko'rsatish darajalari va toifasiga, aholi manzilgohlarining katta-kichikligi va zichligiga, xizmat ko'rsatish zonasining demografik salohiyatiga hamda aholi joylashuvi tizimining rivojlanganlik darajasiga bevosita bog'liqdir. Ma'lumki, yirik tipdagi xizmat ko'rsatish muassasalari aholi gavjum hududlarda joylashtiriladi. Mahsuloti sifatli xizmat ko'rsatish darajasi yuqori va tartibli tarzda tizimlashtirilgan xizmat ko'rsatish muassasalaridan ko'pchilik, demak, doimiy ravishda foydalanadi. Ularning ta'sir kuchi xizmat ko'rsatish radiusi orqali ifodalanadi hamda uni hisoblashda quyidagi formuladan foydalanish o'rinlidir. Xizmat ko'rsatish muassasalari xizmat radiusi jihati bo'yicha, demak, nisbiy tarzda ifodalanadi. Aholiga xizmat ko'rsatish sohalarini biz moddiy talab ehtiyojlariga xizmat qiluvchi hamda ma'naviy ehtiyojlar va rivojlanishga xizmat ko'rsatuvchi sohalarga bevosita ajratishimiz mumkindir. Hurmatli talabalar, mavzuga doir quyidagi asosiy tushunchalar bilan tanishib chiqqan holatda o'zingizni qiziqtirgan savollar hamda topshiriqlarga ushbu adabiyotlardan foydalangan holatda javob topasiz degan umiddaman. E'tiboringiz uchun rahmat.